AQShda bitta anana bor. Biror prezident hokimiyatga kelganidan keyin uni islohotlarini 100 kun davomida shunchaki diqqat bilan kuzatishadi. Keyin esa u haqida birinchi xulosalarini chiqarishadi. Bugun siz AQShda bu anana qanaqa qilib paydo bo'lgani haqida bilib olasiz. Shuningdek, mamlakatni iqtisodiy inqirozdan olib chiqqan, AQShda kambag'allarga ko'proq imkoniyat yaratish tarafdori bo'lgan, o'zini nogironligiga qaramasdan ketma-ket 4 marta prezidentlikka saylangan Franklin Roosevelt haqida gaplashamiz. Har doimgidek videoga like va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qani boshladik. Bemani bexayol narsa ko'rishni kamaytir. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Atrofga bo'lgan dunyo qarashini kengaytir. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Vaqtingni zoya ketkizmay to'xta. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Top million million ma'lumotlar. Xuddi shunday. Xuddi shunday. Bo'lajak prezident 1882-yil 30-yanvarda James Roosevelt oilasida tug'ilgan. Roosevelt'ning otasi Gudzon daryosidagi Gayd Park meros mulkiga va bir qator ko'mir va transport kompaniyalarida katta ulushlarga ega bo'lgan. Roosevelt'ning onasi Sara Delano ham mahalliy aristokratiyadan edi. Uning amakisi Theodore Roosevelt 20-asrning boshlarida AQSh prezidenti lavozimida ishlagan. Balki shu sababdan Roosevelt bolaligida prezident bo'lish orzusida yongan. 14 yoshgacha Roosevelt o'z uyida ta'lim olgan. So'ngra Massachusetts shtatidagi eng nufuzli maktablardan birida o'qigan. Maktabni tugatgach, Harvard universitetiga o'qishga kirgan. Roosevelt siyosiy faoliyatini 1910-yilda boshladi. U o'zi tug'ilgan ma'muriy okrugda Demokratik partiyadan New York shtati senatori saylovlarida qatnashdi va g'alaba qozondi. Senatda Roosevelt qishloq xo'jaligi qo'mitasining raisi bo'lib ishladi. Ushbu lavozimda ishlash davomida uning ijtimoiy ta'minot va davlatning iqtisodiyotga aralashuvi haqidagi qarashlarini shakllantirdi. Keyinchalik bu qarashlar uning prezidentlik dasturlari asosi bo'ladi. Roosevelt atrofida siyosiy qarashlar va saylov strategiyalari sabab partiyaning yuqori qismidan ajralib chiqqan yosh demokratlar jamoasi yig'ilgan edi. Senator partiyaning asosiy shaxslaridan bittasiga aylandi va uni yangilash jarayonini boshladi. Shu sababdan Roosevelt New York shtatidagi o'z partiyasining keksa vakillari bilan raqobatlashishiga to'g'ri keldi. Bu raqobatdan uzoq maqsad ko'zlangan edi, chunki New Yorkdagi Demokratik partiyasi tashkiloti mamlakatdagi eng nufuzli tashkilotlardan biri hisoblanib, Demokratik partiyaning boshqaruv organlariga katta ta'sir ko'rsatardi. 1912-yilgi prezidentlik kampaniyasida u demokrat Thomas Woodrow Wilsonni faol qo'llab-quvvatlaydi. Bu esa keyinchalik unga dengiz vaziri yordamchisi lavozimini olib keldi. Ushbu lavozimda Roosevelt asosan vazirlik va uning fuqarolik pudratchilari o'rtasidagi nizolarni hal qilishiga to'g'ri kelgan. Mehnat nizolarini mohirona hal qilish orqali yosh siyosatchi AQSh kasaba uyushmalari orasida katta obro'ga ega bo'ldi. 1914-yilda Birinchi jahon urushi boshlandi. AQSh prezidenti Wilson mamlakat ushbu mojaroga iloji boricha qatnashmasligiga harakat qildi. Ammo nemislar tomonidan cho'ktirilgan kemalar orasida AQSh fuqarolari ham bo'lgani prezidentga boshqa imkoniyat qoldirmadi va u urushga tayyorgarlik ko'rish buyrug'ini berdi. Roosevelt prezident Wilsonning pozitsiyasini qo'llab-quvvatladi. U AQShning Antanta tomonidan harbiy mojaroga bosqichma-bosqich kirish tarafdori edi. Dengiz vazirligi jangovar harakatlarga tayyorgarlik ko'rishni boshladi. Flot kengaytirildi, unga zaxira tayyorlandi. Roosevelt davlatni urushda ishtirok etishga tayyorlash bilan shug'ullanadigan Milliy mudofaa kengashi ishida ishtirok etdi. 1917-yilda AQSh Germaniyaga urush e'lon qilganida Roosevelt harbiy dengiz ofitseri sifatida jangovar harakatlarda shaxsan ishtirok etishni xohlagan, ammo prezidentning shaxsiy iltimosiga ko'ra vazir o'rinbosari lavozimida qolgan. 1920-yilda Roosevelt iste'foga chiqdi va ilk marotaba vitse-prezidentlikka nomzod sifatida prezident saylovlarida qatnashdi. U o'zini Wilson islohotlarining davomchisi va uning ma'muriyatidagi faol xodim sifatida ko'rsatdi. Saylov kampaniyasi davomida u rafiqasi Eleanor bilan deyarli butun mamlakatni aylanib chiqdi, lekin bu yordam bermadi. 1920-yilgi saylovda respublikachilar katta farq bilan g'alaba qozondi. Bu mag'lubiyat ortidan kelgan kasallik Roosevelt'ni siyosatdan ketishga majbur qildi. 1921-yilda Franklin Roosevelt
Kampabello, ya'ni Main shtati qirg'og'i yaqinidagi orolga oilasidan xabar olish uchun tashrif buyurdi. Fanzi ko'rfazidan o'tayotganda u sovuq suvga tushib ketadi va ertasi kuni qattiq titroq va bel og'rig'ini his qiladi. Shifokor uni tekshirib shamollaganini aytadi, ammo ertasi kuni Ruzveltning oyoqlari ishdan chiqadi va ularga har qanday teginish chidab bo'lmas og'riq keltiradi. Shifokorlar poliomiyelit tashxisini qo'yadi. Endi u yura olmasdi. Bu u uchun qattiq zarba bo'ldi. Sababi u prezident bo'lishni bolaligidan orzu qilib kelgan, ammo nogironlar aravachasidagi odamni endi kim prezident etib saylaydi? Uning fikricha hech kim. Ammo 1928-yilda Roosevelt iqtisodiy va siyosiy jihatdan nufuzli Nyu-York shtatining gubernatori etib saylandi. Bu esa unga Oq uyga yo'l ochdi. Saylovda ishtirok etishga uni do'sti va maslahatchisi Louis Howe ko'ndirgan. U siyosatchining orzularini bilardi va Nyu-York gubernatori lavozimi Rooseveltga partiya elitasiga yo'l ochishda yordam berishiga ishontirdi. Gubernatorlikka saylov jarayonida Franklin Roosevelt yura olmasligini yashirishga qaror qildi. Dastlab u sog'ayotgandek ko'rsatildi. Ortopedik zanjirlar va tutqichlarning murakkab va og'ir tizimi yordamida u tayoqqa suyanib, qisqa masofada yurishi mumkin edi. Bu juda qiyin bo'lgan, lekin saylovchilarni tinchlantirardi. Saylov jarayonlaridan uning tayoqcha yoki aravachadagi birorta fotosuratlari deyarli yo'q. Life jurnali shunaqa rasmlardan bittasini chop etdi, lekin bu shov-shuvga aylanmadi. Jurnalistlar asosan nomzodni bu holatini yoritib, tanqid qilishmagan. Albatta, nomzodni yuromasligini odamlardan butunlay bekitishi iloji yo'q edi. Amerika kinosi tarixidagi eng kuchli aktyorlar ro'yxatida 12-chi o'rinda turuvchi aktyor Gregory Peck yoshligida sevimli siyosatchisi bilan uchrashish uchun portga yugurgani haqida gapirib bergan. Parohoddan tushayotganda esa Roosevelt'ning zaifligini yashirishni imkoni bo'lmagan Franklin Roosevelt'ni kemadan qo'lda ko'tarib olib tushishadi. Gregory Peck dahshatdan yig'lab yuboradi, biroq birozdan so'ng siyosatchi stulda o'tirib, o'z sigaretasini yoqib, quvnoq tabiiy tabassum bilan imo ishora qilardi. Olomon muzdek qotib qolgan. Shunda yosh Grigori, agar uning o'zi shu jarohat bilan ham quvnoq yashayotgan bo'lsa, nega biz tashvishlanishimiz kerak, deb o'ylanib qoladi. AQShning o'sha vaqtdagi hukumati iqtisodiyotning o'zi inqirozni yengib o'tishiga ishongan, faqat uni samarasiz biznes va ishlab chiqarishlardan tozalash kerak deb o'ylagan. Roosevelt boshqacha fikrda edi. U nafaqat hukumatni islohotlarga chaqirdi, balki Nyu-Yorkda inqiroz oqibatlari bilan faol kurash olib bordi. Masalan, u ishsizlarga yordam berish tizimini ishga tushirdi. Bu nafaqat imtiyozlar berish, balki aholini ish bilan ta'minlash va iqtisodiyotda talabni rag'batlantirish uchun yangi ish o'rinlarini yaratish edi. Uning ma'muriyati tomonidan qabul qilingan chora-tadbirlar haqida u kamin yonidagi suhbatlar radiotranslyatsiyalarida gapirib bergan. Ushbu nutqlar Roosevelt'ga nafaqat fuqarolarga o'z siyosatini tushuntirishga, balki Nyu-York qonunchilariga bosim o'tkazishga imkon berdi, chunki ular doim ham uning rejalarini qo'llab-quvvatlashmas edi. 1920-yillarda amerikalik siyosatchilarning aksariyati davlatning iqtisodiyotga aralashmasligi tamoyiliga amal qilishgan. Bu nafaqat Amerika kapitalizm modelining muvaffaqiyatli ishlashining kaliti, balki demokratiyaning kafolati ham deb bilingan. Aholi o'sha vaqtdagi Sovet Ittifoqi, Germaniya, Italiyadagi vaziyat AQShda ham paydo bo'lishidan xavotirda edi. Iqtisodiy siyosatni kuchaytirish maqsadida hukumat vakolatlarini kengaytirish totalitarizm sari birinchi qadam sifatida qabul qilinardi. Roosevelt bu noto'g'ri fikr deb hisoblardi. Uning Nyu-York gubernatori sifatida qilgan chora-tadbirlari natijalaridan kelib chiqib, inqirozga qarshi keng ko'lamda kurashish uchun hukumatga ko'proq vakolat kerak degan xulosa qiladi. Saylovchilar Roosevelt'ni sa'y-harakatlarini e'tirof etishdi va 1930-yilda u ikkinchi marotaba gubernator etib saylandi. Faqat bu safar u aniq dastur bilan bordi. Ya'ni ishsizlikka qarshi kurashish, fermerlarga yordam berish, ijtimoiy va pensiya sug'urtasi tizimini yaratish va boshqalar. Ikkinchi gubernatorlik davrida Roosevelt muhtojlarga pul ajratish bilan shug'ullanadigan vaqtinchalik yordam ma'muriyatini tashkil etdi. U boshlagan dasturlar Nyu-York shtatining 1/3 qismini qamrab olgan edi. Maxsus hukumat komissiyasining ishi natijasida u ko'plab korrupsiya bilan shug'ullanadigan amaldorlarni lavozimidan chetlatishga erishdi va o'sha vaqtda Nyu-Yorkda mavjud bo'lgan davlat lavozimlarini sotish amaliyotini to'xtatdi.
İki muddatlik gubernatorlik lavozimidan so'ng Roosevelt prezidentlik uchun kurashishga qaror qildi. O'sha vaqtdagi prezident Hoover xalq orasidan noroziliklarga uchradi. Buning sababi iqtisodiy tanazzul edi. 1932-yilgi saylovlarda Roosevelt buyuk depressiyani yengish uchun yangi yo'nalishni taklif qilib, g'alabani qo'lga kiritdi. 1930-yillar AQSh uchun haqiqiy sinov yillari bo'lgan. Wall Street birjasining qulashi, bank tizimi tanazzuli va millionlab ishsizlar. Roosevelt jamoasi a'zolaridan biri Garry Gopkins bu davrni shunday eslaydi. Men bir bo'lak non va bir chashka qahva uchun navbatlar uzayayotgani va kambag'allar uchun tashkil qilingan turar joylar to'lib ketganini ko'rdim. Qancha ish izlasa ham topolmagan piyodalar yo'laklarida bukchayib turgan erkaklar to'dasi. Umidsizlikka tushib qolgan, g'azablangan ishsiz olomon mahalliy munitsipalitetlar va ko'mak berish tashkilotining binolarini egallab, bo'sh xazinani ko'rishlari va ularni ko'zdan yosh oqizuvchi gaz bilan haydalishi. Ayollar, bolalar va qariyalar ochlik va sovuqdan jismonan azob chekib, hokimiyatdan o'zlarining hayotlarini qandaydir tarzda uzaytirish uchun mayda-chuvda narsalar berishni yolvorishardi. Roosevelt prezidentlik lavozimini egallaguniga qadar Amerika iqtisodiyoti tubga quladi. Mehnatga layoqatli aholining 4dan 1 qismi ishsiz edi. 2 million kishi uy-joyidan mahrum bo'ldi va sanoat ishlab chiqarishi 1929-yilga nisbatan 50%ga kamaydi. Mamlakat zudlik bilan islohotlarga muhtoj edi. Buyuk depressiya yillarida AQShda 16 mingta bank bankrot bo'ldi. Bunday sharoitda kambag'allarga favqulodda yordam kerak edi. Roosevelt Kongressdagi Demokratik va Respublikachilar partiyalaridan o'z tarafdorlarini tezda birlashtirishga muvaffaq bo'ldi. Roosevelt e'lon qilgan islohotlar dasturi yangi yo'nalish deb ataldi. Eng avvalo hukumat 1929-yildan beri chuqur inqirozga uchragan bank sohasini qutqarishga kirishdi. Wall Street birjasi qulaganidan keyin ko'plab omonatchilar o'z pullarini banklardan olib ketishardi. Bu esa kichik xususiy kredit tashkilotlarida bankrot to'lqinini keltirib chiqardi. 1933-yil 5-martda Roosevelt mamlakatdagi barcha banklarning faoliyatini to'xtatdi. Bir necha kun davomida uning jamoasi g'aznachilik kotibi bilan birgalikda moliyaviy sohani yaxshilash uchun qonun loyihasini ishlab chiqdi. Yangi qonun bo'yicha endi davlat omonatchilarining mablag'larini bank kasodga uchragan taqdirda ham egalariga qaytishini kafolatlar edi. Banklarga xavfli investitsiyalar taqiqlandi. Bu esa bankrotlik darajasining pasayishiga olib keldi. Hukumat aholidan oltin sotib olish kampaniyasini o'tkazdi. Bu esa davlat va banklarning oltin zaxiralarini ko'paytirib, moliya tizimining barqarorligini oshirdi. 13 mart kuni banklar qayta ochilganda, ularning aksiyalari narxi birdaniga 15%ga oshdi va 1929-yildan beri 1 martda depozitlarning chiqib ketishi to'xtatildi. Shundan so'ng hukumat ishsizlikka qarshi kurashni boshladi. Roosevelt Nyu-Yorkda boshlagan dasturlarini butun mamlakat bo'ylab kengaytirdi. Federal hukumat ishsizlarni ish bilan ta'minlaydigan jamoat ishlarini tashkil qilish uchun mahalliy hokimiyat organlariga mablag' ajratdi. Bu mamlakatda qurilish bumiga olib keldi. Jamoat binolari, kasalxonalar va maktablar ta'mirlandi, yo'llar qurildi, bog'lar obodonlashtirildi, qishloq joylariga elektr uzatish liniyalari va suv quvurlari o'tkazildi. Ushbu dasturlarning aksariyati Roosevelt prezidentligining dastlabki 100 kunida boshlangan. Aynan shu vaqtdan boshlab AQShda bitta anana paydo bo'ldi. Ya'ni endi amerikaliklar har bir prezidentga u rahbarlik qilgan 100 kundan kelib chiqqan holda birinchi bahoni berishni boshlashdi. O'zi Roosevelt qilgan eng katta ishlaridan bittasi bu respublikachilar bilan demokratlarni bitta maqsadda koalitsiyaga birlashtira olgani bo'ldi. Aynan shu sababdan partiyalar faqatgina o'zini tarafini o'ylab, qanaqadir siyosiy o'yinlar qilmasdan mamlakatda umumiy rivoji va iqtisodiy inqirozdan qutulishga yordam beradigan qonunlarni qabul qilishgan. Amerikada bu ikkita siyosiy kuchlar birgalikda ishlagan kamdan-kam holat kuzatilgan. Roosevelt ma'muriyati ko'plab ijtimoiy dasturlarni ham ishga tushirdi. AQShda kambag'al fuqarolarni ham puli yetadigan xalq ta'limi va sog'liqni saqlash tizimi paydo bo'ldi. 1 marta federal pensiya dasturi ishga tushirildi va pensiyalar nafaqat qarilik, balki mehnatga layoqatsizlik uchun ham joriy etildi. Keyinchalik pensiya sug'urtasi tizimini nogiron bolalar va ota-ona qaramog'isiz qolgan bolalarga tarqatildi.
qildi. Ijtimoiy sug'urta dasturlari turli manbalardan mablag' olgan. Bu manbalardan biri aholining boy qatlamiga qo'yilgan yangi soliqlar bo'lgan. O'tkazilgan ijtimoiy va iqtisodiy islohotlar unga 1936-yilgi saylovlarda yana bir bor g'alaba qozonishga imkon berdi. Keyinchalik Kongress tomonidan prezident tashabbusi bilan qabul qilingan qonunlar iqtisodiyotni taqsimlash mexanizmini o'zgartirish va aholini ijtimoiy himoya qilish maqsadida davlat tomonidan tartibga solishning ajoyib tajribasi bo'ldi. Roosevelt hokimiyatga kelgach uning ilk tashqi siyosat tashabbuslaridan biri 1933-yil noyabr oyida SSSRning diplomatik ravishda tan olinishi bo'lgan. U Lotin Amerikasi mamlakatlari bilan munosabatlarda yaxshi qo'shnichilik siyosatini e'lon qildi. Bu amerikalararo kollektiv xavfsizlik tizimini yaratishga yordam berdi. Ikkinchi jahon urushi boshlanishi bilan Roosevelt iloji boricha qurol-yarog yetkazib berish bilan cheklanib, iloji boricha AQShning bu urushda keng ishtirok etishidan qochishga intildi. 1941-yil 7-dekabrda Yaponiya samolyotlarining Tinch okeanidagi Pearl Harbor Amerika harbiy havo bazasiga hujumi Roosevelt uchun kutilmagan voqea bo'ldi. Ertasi kuni AQSh va Buyuk Britaniya Yaponiyaga, 11-dekabrda esa Germaniya va Italiya qo'shma shtatlariga urush e'lon qildi. 1944-yilda 4-chi muddatga qayta saylangan Roosevelt Yalta konferensiyasining tarixiy qarorlariga katta hissa qo'shgan. 1945-yil 12-aprel kuni prezident miyaga qon quyilishi oqibatida vafot etdi. Boshim juda og'riyapti. Bu Roosevelt'ning o'lishidan oldingi so'nggi so'zlari edi. Ma'lumot uchun u Gayd Parkda dafn etilgan. Franklin Delano Roosevelt Amerika va dunyoga odam yura oladimi yoki yo'qmi muhim siyosiy islohotlarni o'tkaza olishini ko'rsatdi. U 4 marotaba prezident etib saylandi va mamlakatni buyuk depressiyadan olib chiqdi. Ha, 2-chi jahon urushida avval boshidanoq urushga kirishmadi, ammo o'z ittifoqchilarini qo'llab-quvvatlash uchun lend-lease taklifi bilan chiqdi va qurol-yarog, texnika bilan ta'minlab turdi. Keyinchalik u vatandoshlarini nafaqat Tinch okeanida hujum qilgan yaponlarga, balki Yevropadagi nemislarga ham qarshi kurashishga ishontirishga muvaffaq bo'ldi. Roosevelt boy oiladan bo'lgan. Uni amakisi Theodore Roosevelt ma'lum vaqt prezidentdan bo'lgan. Uni oilasi asosan boy qatlamlarni rivojlanishi tarafdori bo'lishgan. Kambag'allar bilan bo'lsa uncha ishligi bo'lmagan. Lekin Roosevelt o'z qarashlarida oxirgacha tura oldi va bunga erishdi ham. Birdan emas, lekin erishdi. Mana ismim Mahmud, bu xuddi shunday kanali. Keyingi sollarda ko'rishguncha so'rab qo'ying hammani. Xayr. Hey stop, keyingi kadr, motor kamera. Bu ko'rsatuvda hatto qanot yozadi kameram. Faqat qiziqarli fakt, foydali kontent kuzatar bizani pensioner yoki de student. Xuddi shunday tarzda davom etadi kanal. Xuddi shunda qasi bitta o'xshashi sanavam. Hoziroq yoqib qo'ng'iroq bo'lgin obuna. Like va komment ayamagin so'ra.